Assalomu alaykum, qadrdonlar, yaxshimisizlar, armonlar, sog'lik omonlik turibmisizlar? Mana do'stlar, brahmalarimiz bir to'qimizni bostirib berdik shu qo'rqonni. Tuzala ketyapman, Madagaskardadilar. Xullas. Men tuzala u chetda bir xo'roz menimcha. Do'stlar, videoni boshidan niyatlarni solib qo'ysam, shu kodlangancha qo'llab-quvvatlab, like bosib, подписка tashlab deysangizlar, xursand bo'lamiz. Ko'proq video chiqarib borishga, ko'proq ma'lumotlarni aldanganimizcha, bilganimizcha ma'lumotlarni berib borish harakatdamiz. Siz sog' bo'ling, aldandan rahmat, qo'llab-quvvatlab turganlari. Güzellerimiz. Bu kunda doğdu bu. Yerda ham birsa yotibdi. Endi ko'rdilar shu induqlarni joylarına kirib, ham shu yerda tuxumlar bor ekan, ko'ka tuxumlar. Shuni hisobini shular to'g'rirdilar. Keyin tovuqni bostirdik yine. Mana. O'zi chiroyli tovuq edi bu. Xo'sh, chiroyli. Tayinda tuxum ko'p emas, tuxum bir 10 dona tuxum bor tayinda. Shu aytganimizda yana dashin muramur tovuqlar tuxumlari bir induka bostirib qo'yib edim, bir 20 tuxum. Shular chiqsa, xudo xolasa, shuni tovuqqa boqtiramiz endi. Bu endi 28-indami shunday chiqadi ular, o'zilar. Shuni yotib tursa, bir 10 kundan ziyodroq, 10-11 kun yotgan bo'ladi. Sababi aryandan bir qo'rqib 3-4 kun yotdi o'zini joyida. Bu yerdan bir hafta yotsa, tayina shu chiqadigan tuxumlardan bir 5-6 tarak qo'yibman. Yemi, suv. Shu tuxumlar chiqsa, keyin aryandan indukni tayindan chiqsa, hammasini qo'shamondan indukni yana bostirib beramiz. Tovuq o'zi jo'jalarni boqaveradi. Dakanlar, keyin shu muramur jo'jalar hammasini boqadi. Yer o'zi zakonniy, bir kichkina shkaf, tey ochiq. Bu yerda ingushkalar tug'madi. Induqlarimiz bu yerda yotibdi endi. O'sha nafas olishda qiynaladigan kurkamiz. Sayil og'zi ochiq shundan. Yotibdi, uncha bilinmaydi yotganda, polni o'rab yotibdi. 17 dona tuxum teyinni. Mana. Lekin bu induqimiz sal cho'lashikroq. Tovuq tuxumi bor, 20 dona teyinda burama tuxumi. Shu yaxshi o'g'ramay yotibdi tuxumlarni. Bir teyna tortish ham yaxshi emas. Shunday bo'lib turibdi hozircha. Shu ikkisi yotibdi endi bu yerda. Induqlarimiz. Beylar sal o'zgarishlar kiritildi. Shu bularni har birini bir jo'jaxonamga shu kichkina joyda отдельно bostirish kerak. Endi yotibdilar, almashib bo'lsa, shu tuxumlarni ochib qo'ymay yotibdilar lekin. Yosh induq. Yosh induq bo'lsa ham orqalardan kam emas, lekin kichkina narsa emas. Yotishini ham ko'rib turibsizlar. Bularimiz endi ana induqlar, yillangan induqlar. Endi hammasida 18, 17, 19 shunday tuxum bor. Shuning gaplar. Induqlarni ko'rsatamiz endi. Shu yurgan kurkalarimiz yine qog'ozlari. O oq induq olib keldik. Shu bozor kuni yo'liqdi, bir dona oldik oq induq. Lekin hali tug'madi. Tug'ib yurganmi, tug'may yurganmi, bilmayman. Bizlarga kelib tug'madi lekin hali. Mana индюк yillangan. Shu индюк larimiz qag'illar tuxumda. Hammasi emasdan shu bir 10dan ziyod индюк bor bu yerda hozir tug'ib turgan yana. Tug'may yurgani bor bir 5-6 danasi hali tuxum. Ya tug'madimi, tug'ib to'xtatdimi, xullas shu tug'may turganlarimiz ham bor. Brahma tovuqlar. Brahma tovuqlardan jo'ja chiqardik. Bir dana jo'ja chiqibdi shu qaralardan. Qizil xo'rozdan. Saqqalli bor buni. Yuzunda saqqali bor-ku. Shuni hech bu qara jo'ja chiqibdi. Ayaqlari zo'rdan buni patlari. Ham chiroyli narsa. Shundan ham ko'proq jo'ja chiqarishim kerak. Mramorlardan, mramorlar endi chiqadi xudo xohlasa. Индюк imiz ko'rk. Индюк imiz ham jo'ja chiqaradi endi. Endi bostiramiz endi xudo xohlasa shu kunmi, ertangmi. Shu sistem mramorni o'zini tuxumlaridan shu mramorni olgan yerimda bor. 2 dona shunday tovuq, 1 dona xo'roz, hammasi sistem mramor. Shulardan bir 15-16 tuxum bostiramiz bugun xudo xohlasa. Ertang bugun emas, ertaga qoldi endi. Mana индюк larimiz. Yotibdi. Shu индюк imiz juda ikkinchi marta juda chiqadi. Ha, bari индюк larim bir marta chiqarmadi. Bu индюк im 2 marta juda chiqardi. Ikkinchisini ham chiqarib atdi. Uch marta bostirib ko'rganlar bormi индюк ni? Shuni bir o'zimizni xonaki tuxumlar bilan bir 15mi, 17, 18 tuxum bilanmi, 18 tuxum tarasam ham sig'adi montayni. Shunday tep bostirsammi deb turibman o'ylanib. индюк ni sanasi yomon emas. Endi sal oriqlonidan bundan ko'rinishi bor zakonli. Ham bu ana индюк biylangan, ana индюк shu bosaman ekan 17, 18 tuxum tashlab ko'rsam yana deb o'ylab turibman. Lekin ajoyib jo'jalar chiqdi. Endi bir 13, 13 jo'ja bor. Bir 2-3 jo'jasi sal tuxumlasini zakondan olib qo'yibman. Ular ham bir chaqqonlashib ketsa qo'shib beraman teyna. Shu bir 2 dona tuxum qoldi o'xshaydi endi chiqma. Shu 2 tuxumini ham bo'lmasa chiqarib olsak, xudo xohlasa ajoyib chiqadi jo'jalar. Endi u kichkina narsa emas. Katta narsa bu. Shundan chiqardik. Ko'ramiz yana bir. Agardim turmayacak bo'lsa bostirib ko'ramiz. Buni jo'jalari urib sotilganda jo'jalari yetadi bir 3 kun, 4 kunmi, 5 kunmi shunday boqib beraman. Jo'jalari ketadi. Shu 4 kundan keyin bostirsak ham bo'ladi endi xudo xohlasa. Shunday yangiliklar bizada. Esa sog' bo'ling, qo'llab-quvvatlab turing. Qo'llangancha sog' salomat bo'lasizlar. Hammaga rahmat.